Assalomu alaykum qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va bizni kuzatib borayotgan YouTube kanalimiz foydalanuvchilari. Bugungi yangi front-end bo'yicha amaliyot video darsimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan ushbu darsimizda JavaScript, HTML, CSS yordamida password generator, ya'ni passwordni generatsiya qilib beradigan bir kichkina dasturcha yasab ko'ramiz. Agar video darsiga tayyor bo'lsanglar, biz boshladik. Xo'p, qadrli do'stlar, har doimdek biz ish jarayonimiz, ishimiz uchun fayllarimizni, JavaScript fayllarini va CSS fayllarini tayyorlab olamiz va ularni HTML ga ulab qo'yamiz va HTMLimizni brauzerda ochib olamiz. Xo'sh, men nimadan boshlayman? Ishni hozir biz password generatorimiz uchun parolimizni generatsiya qilib beradigan dasturimiz uchun albatta input kiritishimiz kerak, input yasab olishimiz kerak HTML da hamda button. Xo'p, HTML da label tagini ochib, uning ichidan inputni joylashtirib, input type text bo'ladi. Placeholderni ochiq qoldirib ketaman, hech nima yozmayman. Xo'p, inputga nima desa bo'ladi? Masalan, hozir bizda input bor. Inputga biz ma'lumot kirita olamiz va ma'lumot kirita olmaslik uchun biz disabled degan atribut qo'shishimiz kerak. Disabled inputga. Shunda hech qanaqa foydalanuvchi ma'lumot kirita olmaydi. Xo'p, endi button. To'xtanglar. Labelni tepasidan H1 da H1 password generator deb qo'yamiz. Kodlarni tahrirlab yuboraman, to'g'rilab olib. Xo'p. Endi buni pastidan button, ya'ni buttonga bosganda bizda password generatsiya bo'lishi kerak. Hop, generate qo'yaman button ichiga. Endi biz hozir birinchi bo'lib CSS da shu password generatorimizni vizual qismini tayyorlamaymiz-da. Biz funksional qismini tayyorlaymiz. Ya'ni password degan buttonga bosganda bizda mana bitta parollar, har xil parollar kelish kerak. Ya'ni parolni generatsiya qilib berish kerak, turli xil. Birinchi bo'lib funksional qismini qilamiz, keyin funksional qismini ta'minlab olganimizdan so'ng vizual qismini to'g'rilashga o'tamiz. Hop, unda ketdik. Hop, JS degan papka ochib, uning ichida script.js degan fayl yaratib olamiz. Har doimda index.html'imizda body'imizni oxirida script tagi orqali ulab olamiz JavaScript faylimiz. Hop. Script.js faylimiz ichida const let var farqi yo'q. Vardan keta qolamiz. Let input document query selector, ya'ni input tagidan olaman. Hop. Query selector input buttonni ham xuddi shunaqa qilib olaman. Hop. Endi mana shuni o'zini olib bu yoqqa tashab inputni buttonga o'zgartiramiz va bu yerda ham button. Hop, qaranglar. Endi button add event listener, ya'ni buttonga bosganda, klik bo'lganda passwordni, shu parolimizni, random bo'lgan parolimizni inputga chiqarib berish kerak bizga dasturimiz. Hop, ushbu funksiya to'g'rog'i. Hop, klik bo'lganda hop, input value teng bo'lsin. Hop, input value generate password degan funksiyamizga teng bo'lsin. Ya'ni hozir generate password degan bitta funksiya yarataman hozir. Passwordimizni lengthini, passwordimizni, parolimiz uzunligini xohlasak 5 ta qilsak bo'ladi yoki 16 ta qilib qo'ysak ham bo'ladi. Keyin biz minimal 6 ta qilib qo'yamiz lengthini, passwordimiz uzunligini. Hop. Endi joyni nuqta berdim. Ketdik. Endi funksiya yozamiz. Function generate password house ichida length 6 ga teng. Xo'p, bizda passwordimiz sonlardan, simvollardan va raqamlardan iborat bo'ladi. Biz hozir bitta o'zgaruvchiga hop, let chart set stringni
biz shu harflarimizni, sonlarimizni, simvollarimizni kiritib olishimiz kerak. Ya'ni pasportimizni generatsiya qilish uchun. Mana shu simvollarni kiritib olaman. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Hop. To'g'rilab olaman. To'g'rilab olaman. Nuqta virgul. Bu umuman olganda o'zi darsimizning kodlarini hammasini GitHubda qoldiraman va mana bu sonlarni, harflarni, simvollarni hammasi shu GitHub kodimizda, ya'ni GitHub repositorimizdan olsanglar bo'ladi. Va bu chart setda to'g'riroq aytganim aralash son, raqamlarni hammasi internetdan olgandim. Hop. Pasportimiz, ya'ni parolimiz mana shu sonlarni kelib chiqishidan, sonlarni, simvollardan, aralashuvidan, shu sonlar, simvollar aralashuvidan hosil bo'ladi pasportimizning generatsiyasi. Hop. Buni bitta stringga oldim. Endi nima qilaman? Pasportimizni generatsiya bo'lgandan keyin chiqarib qo'yishimiz kerak. Pasport deb let pasport bitta o'zgaruvchi yaratib qo'ying. Mana shuncha joylanadi. Xo'sh, endi pasportimiz random tarzda generatsiya bo'lishi uchun biz forlardan foydalanamiz, for loopdan. Bilasizlar, for loop nimaligini? Hop, for let teng 0 ga length to'g'ri aytgan idan katta yana plus i. Endi mass funksiyasidan foydalanamiz. Let yana o'zgaruvchi nomi let as mass flow mass random. Mass random, ya'ni random tarzda bo'ladi. Hop. Chart setga length plus 1. Hop. Bizda bu for loopdan maqsad parolimiz random tarzda simvollar aralashgan holda generatsiya bo'lish uchun biz for looplardan foydalanamiz aytib o'tganimdek. Hop, keyingi qatordan pasport parolimni hop plus pasportga parolni shu generatsiya bo'lgan sonni, harflarni mana bu joyga tenglashtirib qo'yishimiz kerak, qo'shib. Hop, chart set dot char at Xo'sh. Endi nima qilamiz? Pasportni endi qaytarib qo'yishimiz kerak. Return password. Hop, ko'rdinglar. Biz funksionalni qismini ta'minlab oldik. Keyin tekshirib ko'ramiz, qani ishlayaptimi yoki yo'qmi. Ishlayapti bizda. Generatsiya qilganimizda bizda shu mana script.js faylni yo'tagan bo'lsa, chat setda ham o'zgaruvchiga katta harflardan iborat, katta harflar va kichkina harflar, sonlarni kiritdik, sonlar va simvollar. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana shuni namyon yoqtiraman. Mana simvollar. Va mana shulardan shular ishtirokida bizda pasportimiz generatsiya bo'ldi. Ya'ni mana simbol, kichkina harf, katta harf, son aralashib bo'ldi. Mana generatsiya qilib beryapti bizga har xil. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bularni hozir bizda 6 ta harfdan iborat bo'lgan parol chiqayotgan bo'lsa, buni 6 ta harfdan iborat emas, balki 10 ta harfdan iborat qilsak ham bo'ladi. Mana bu yerda langni 10 qilib qo'ysak bo'ladi, masalan, 10 ta harfdan iborat parol chiqadi yoki 16 ta qilib qo'ysak bo'ladi. Va hokazo. Endi o'zingizlar qulaylashtirib olsanglar bo'ladi. Bizda pasport generatsiyamiz ishlayapti. Endi nima qilamiz? Endi biz buni vizual qismini yaxshilashimiz kerak. Xo'p, style CSS faylini ochib olamiz. CSS dan papkani ichida va uni har doim HTML ulab qo'yamiz. Xo'p, HTMLda mana bu h1 tagimiz, label hammasi buttonlar, bitta container degan div yo'raymiz. Container klassi divga. Xo'p. Div class container va buning ichidan haligi kodlarimizni tashlab qo'yamiz. Va aytgancha,
mana bu button tagini ham, buttonimizni ham label ichiga olib qo'ya qoldik. Input tagidan bitta bo'lib turaversin. Bo'ldi. Endi style CSSga o'tamiz. So bodyga background color RGB to'xtaydi. RGB emas, black qilib. To'q qora emas, balki qoraga yaqinroq rang qilamiz. RGB 12. Hop, mana. Endi container classli divimizga stil yozamiz. Hop. Width misol uchun orqasida rang beramiz bunga. Width 500 piksel, height 200 piksel, background color buniki ham och qora rang qilamiz. Ochroq qora rang. Shu yaxshiroq rang deb o'ylayman. Mana bo'ladi. Endi hop, margin tepadan 150 piksel, chapdan 450 piksel qilamiz taxminan. Endi to'g'rilab olamiz hozir. Juda chetga chiqib ketdi. 400 piksel qilsak yetadi. 420 mi? Bo'ldi. Yaxshi. Endi konteynerimizga padding beramiz. Padding 10 piksel. 10 piksel yetadi. Hop. Mana bu h1 tekstimizni markaziga boramiz. Klass berib qo'ydik. Klass bilan murojaat qilgan baribir yaxshiroq. To'g'ridan to'g'ri o'ziga murojaat qilgandan ko'ra tagga hop klassiga title deb qo'yamiz. Title text. Hop, input ham klassini qo'yamiz. Input. Buttonga ham klass osimiz bitadi. Bo'ldi. Hop. Title text. Tekstimiz text align centerda bo'lsa, markazda bo'lsin tekstimiz. Hop, font shrifti, font familysi, system qiziqcha UI mana o'zgardi. Rangi har doimgidek albatta oq bo'ladi. Hop, FF 6 F bo'ladi. 6 F degani oq rang degani. Hop. Keyin labelimiz, ya'ni label tagi, input va buttonlarni nazorat qilgan label tagiga display flex justify content center qo'yamiz. Markazga oldik. Hop, label ichidagi inputga padding, inputimizni paddingga 10 piksel taxminan 10 piksel yetadi. Hop, border radiusi 0, qirrali bo'lib tursa yaxshiroq. Hop, keyin oq rangini inputimizni oq rangi oq bo'ladi. Bu ham oq. Hop. Borderi yo'q bo'lsa, border none bo'ldi. Endi margin rightdan, ya'ni o'ng tarafdan 10 piksel buttonimiz bilan input orasi ochilib tursa, buttonimizga ham ozgina stil beramiz. Label ichidagi buttonni, ya'ni buttonni klassi buttonga, hop. Buni ham border radiusi 0, background color green, ya'ni yashil rang. Hop. Yashil rangli kodi 008000 ekan. Hop, 008000. Hop. Hop, outline none bo'lsa, box shadowsini ham yo'q qo'yamiz. Box shadow none. Hop, focus bo'lganda, ya'ni bosilganda box shadowsini yo'q qo'yamiz. Hop, label ichidagi buttoni focus bo'lganda, ya'ni buttonga focus bo'lganda box shadowsi none bo'lsin. Qanaqadir bir soyami nimadir chiqib turibdi. Important berib ko'ramiz. Important. Nima
border bo'lsa kerak. Border. Border ekan. Bo'ldi. Fokus olib tashlasak bo'ladi. Hop, qaranglar. Labellar ichidagi buttonga hover bo'lganda color oq bo'lsin, ya'ni yozuv button ichida yozuv oq bo'lsin, kursorimiz pointer holatiga kelsin deb qo'yamiz. Va o'zgaryapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Labelga, mana bu input bilan buttonlarimiz o'rab turgan labelga margin top 30 piksel sal o'rtaroqqa tushiramiz. Bo'ladi. Mana endi vizual qismi bunaqa juda zo'r darajada bo'lmaydi, lekin yaxshi ishlayapti password generatorimiz. Bugungi darsimiz hozircha shular edi. Bugungi darsimiz albatta sizlar uchun foydali va qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Video dars yuzasidan savollar yoki qanaqadir fikrlar bo'lsa, albatta videoni izohlarda qoldirishinglar mumkin. Xudo xolasa har biriga javob beraman va darsimizning kodlarini GitHub'imda qoldiraman. GitHub repositoryimda. GitHub repositoryga linkga esa videoni описаниесida, videoni descriptionida qoldiraman. Albatta qaranglar, kirib ko'ringlar, darsni kuzatib, o'sha kodlardan foydalanishinglar mumkin bo'ladi. Bugungi darsimiz hozircha shu edi. Keyingi zo'r qiziqarli video darslarimizda ko'rishguncha